Dasturimiz davom etadi. Tabiiy ofatlar va undan keyingi vaziyat insoniyatdan ko'proq mehr-oqibat talab qiladi. Xuddi ona zamin odamni sinovdan o'tkazayotgandek. Gaitini qaqshatgan zilzila 2 milliondan oshiq odamni boshpanasiz qoldirgan. 200 mingdan ortiq kishi hayotdan ko'z yumgan. Ularga suv, dori-darmon va yegulik yetkazish jiddiy muammo, chunki yo'l va transport tizimlari yer bilan yakson bo'lgan. Xalqaro tashkilotlar vaqtni boy bermay uzoq muddatli tiklanish loyihasi haqida o'ylay boshlagan. AQSh sobiq prezidentlari Jorj Bush va Bill Clinton maxsus jamg'arma tuzib amerikaliklarni Gaiti ahliga qo'ldan kelgancha yordam berishga chaqirmoqda. İnqiroz paytida Amerikaning nohukumat va xayriya tashkilotlarida ish qaynaydi. Kimdir oziq-ovqat, yana kimdir kiyim-kechak va anjomlarni saralash bilan band. Muhtoj davlatlarga har yili minglab tonna mahsulot jo'natiladi. Mana bulari tez orada Gaitiga yo'l oladi. Mehr muruvvatli insonlar ko'p deydi Harvest Time International tashkilotidan Lena Smolenski. Telefonlar tinmayapti, yordam taklif qilishyapti. Ishimiz barini yig'ib, jamlab talofat ko'rgan hududlarga yetkazish. Gaitida qidiruv-qutqaruv ishlari bir zum to'xtagani yo'q. Mahalliy aholi ichimlik suvi va kiyim-kechakka muhtoj. Hozircha yordamni faqat havo yo'llari orqali yetkazish mumkin xolos. Yuklar omborxonalarda navbat kutmoqda. Floridalik biznesmen Michel Dorsian Orlandoning AQSh Gaiti tijorat palatasi rahbari. 200 ming gaitilik bu janubiy shtatni vatan deb biladi. Butun jamoa vaziyatni yaqindan kuzatmoqda. Is more than 4 to 5 million people. Xorijda yashayotgan gaitiliklar soni 4-5 million atrofida. Bu juda katta raqam. Birgalashib harakat qilsak, ancha ish qo'limizdan keladi. It is the time for them to get together and pick up the plate and help out. We need more people down here. Zilzila asoratlarini bartaraf etish, Gaitini qayta qurish uzoq va murakkab jarayon. Orol davlatiga eng yaqin shtat bu Florida. Bu yerdan yordam dasturlarini boshqarish Gaiti konsuli Loren Prosper zimmasida. This is a time that we need Gaitini do'st deb bilgan davlatlar, insonlar bizni bu og'ir damlarda tashlab qo'ymaydi. Ular ko'magida bor kuchimizni yig'ib, qayta oyoqqa turamiz. Florida va Gaiti o'rtasida kommunikatsiya tizimlari ishdan chiqqan, bog'lanishning deyarli iloji yo'q. Ko'pchilik oila a'zolarini topish umidida internetda rasmlarini chop etmoqda. Ofat zonasidagi muxbirlardan ma'lumot olishga harakat qilishyapti. We've not heard directly from her. Qizim bilan gaplashish juda qiyin bo'ldi. Yuragimni hovuchlab o'tirdim, lekin boshqalar orqali xabar topdim. Qizim sog'-salomat. Gaiti so'nggi bor 2004-yilgi tsunamidan jiddiy talofat ko'rgan edi. AQSh 100 million dollar, Yevropa ittifoqi 575 million dollar yordam ajratmoqda. Steve Mort, Shohrux Hamro, Amerika ovozi televideniyasi. Hozir dunyoning turli chekkalarida yashovchi gaitiliklar vatandagi yaqinlari, do'stu qarindoshlari bilan bog'lanishga, ular haqida ma'lumot olishga harakat qilmoqda. Xorijdagi eng yirik jamoa Nyu-Yorkda istiqomat qiladi. Brooklyndagi kichik Gaiti ko'chalari jimjit. Yaqinlari haqida biror ma'lumot olish uchun ko'pchilik kechasi bilan telefonda o'tirib chiqqan. Jamoa a'zolari zilzila haqidagi xabarni eshitgan zahotiyoq madad izlab shahar markazidagi Soleil de Gaiti radiosi tomon oshiqadi. Gaitiga qo'ng'iroq qilishning foydasi yo'q. Don Roshay qanchalik urinmasin 80 yoshli otasiga tusha olmayapti. 24 soatdan beri shu ahvol, qaysi raqamni termang, abonent bilan aloqa yo'q degan bir xil javob olasiz. Hech kim bilan ulana olmayapman, deydi u. Gaiti poytaxti Port-au-Prince'dan bir shingil ma'lumot ham oltinga teng. Odamlar radioga ko'z quloq. Soleil de Gaiti radiosi Karib mintaqasini yoritadi. Hamdardlik bildirib telefon qilayotganlar bir dunyo. Ora-orada Port-au-Prince'dan kelayotgan jonli xabarlarga ulanadi. That is enough to just erase Haiti from the Ofat shunday katta kuch bilan keldiki, dunyo xaritasidan Gaitini o'chirib tashlagandik. Xalqaro hamjamiyat yordam qo'lini cho'zmasa, bu davlat o'zini tiklay olmasligi aniq. Is a function of the implication of the international community. Nyu-Yorkda yashovchi gaitiliklar vatanga imkon boricha yordam berishga tayyor. Radio direktorining jamoaga murojaati ham shu. We need all the support, all the help we can get. Har bir odamdan qo'ldan kelgan
qancha yordam berishni so'rayapmiz. Tushunaman, hamma o'z tashvishlari bilan band, lekin ko'ra bila turib, o'zgalar dardiga beparvo bo'lmang, deyapman. Fight against any tendency to be passive. Hozircha ko'pchilik vatandagi yaqinlaridan xabar topish bilan ovora. Esperanto Janin butun oilam Gaitida deydi. Nyu-Yorkda yolg'izman, onam, singlim, qarindoshlarim hamma Gaitida. Soleyde Gaiti Radyosu 100 ming azolik jamoaga haftasiga 7 kun 24 soat davomida yangilik uzatadi. Muhojirlar madad, suyanch izlab shu yerga kelmoqda. Radio New York va Gaiti o'rtasida o'ziga xos ko'prik. Nathan King, Shohrux Hamro, Washington.